Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrdon jigarlar, xush kelibsiz kanalimizga. Do'stlar, qadrdon jigarlar, mana shu elektrovelikimiz sotiladi. Xo'p, ko'ryapsiz do'stlar, istidan, oldida shiti bilan, isti bilan yomg'irda yomg'ir o'tmasligi uchun palatkasi bilan bor. Xo'p, bir zaryadi 60 kilometr deyilgan, bizda 60 kilometr emas, 50 kilometrda garantiya beramiz inshaalloh, xudo xohlasa. Hamma joyi ishlaydi, telefon qo'yadigan, telefon zaryad qo'yadigan joylari bor. Oldidagi setkachadagi kaskasi shu o'zi bilan komplekt. Xo'p, zaryadnigi komplektida, xo'p, ikkita pulti, uchta kaliti, arqa diskalari qulflanadi. Bu yerda olib borib qo'yganda qulflab qo'yishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 3800, yana muomalasi bor, kelishtirib beramiz. Adres Noxay Nosir Xisrav, Voroshelov qishlog'ida. Xo'p, ko'p aziz muxlislarimiz tarafdan tug'iladigan savolga javob berib o'tamiz. Bu yangimi degani, yangi, faqatgina ozgina changda qolgan, haydalmagan, yangi holatda. Ko'ringizlar, ma'qul bo'lsa, xo'p, ekrandagi raqamga murojaat qilingizlar. Yana og'zaki ham aytib o'tamiz, 985 15 35 85 raqamida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat, kim olmoqchi bo'lsa.